tezkor va ishonchli yo'lovchi tashish xizmatidan foydalanishni sizga tavsiya etamiz. Assalomu alaykum, hurmatli kanalimiz tomoshabinlari va ushbu videoni ko'rib turgan aziz muxlislar, siz bilan Jamshid Naimov, 24 soat TV kanali. Azizlar, mana shu yilning 14-iyundan buyon dollarning ko'rsatkichlari kundan-kun o'sib bormoqda edi. Rossiya shahrida, ya'ni Rossiya Federatsiyasida va Moskva shahrida man ayni paytda shu yerdan turib shunaqa paytlari bo'lgan. Shu 14-iyundan so'ng men 100 dollarni 6300 rubldan ham yuborgan paytim bo'ldi. Azizlar, endi esa dollar kursi ancha pasaydi va siz jo'natishingiz 6000 gacha yetib ham bormaydi. Deyarli 5850, 5900 so'm maksimum bo'lishi mumkin. Bu endi qaysi bankdan jo'natishingizga bog'liq va kelinglar men sizlarga hozir ishonchli joydan, manbadan, ishonchli manbadan axborotni o'qib beraman va videomizni sizlarga namoyish etsak. Moskva birjasidagi savdolarda dollar kursi 14-iyundan beri birinchi marotaba 57 rubldan pastga tushib ketdi, ya'ni 5700 rubldan. Bunda savdolar haqidagi ma'lumot darak bermoqda. Dollar kursi 37 kopeykaga kamaydi va ayni paytda 5697 rublni tashkil etib turibdi. Yevro narxi esa 14 kopeykaga qisqarib 68.27 rublga teng bo'ldi, ya'ni 6827 rubl. Joriy yilning iyul oyi boshida rubl kursining qulashi Rossiyaga 250 milliard rubl keltirdi. Eng qiziqarli yangi ma'lumot va yangiliklarni qoldirmaslik uchun kanalimizga obuna bo'lib, videoning ostida klass tugmasini bosib qo'ying. Xayr, salomat bo'ling.